Buni ham bilaman deylik. Fotiha to'yimizgacha men hech narsa demoqchi emasdim. Oldinda hali bir hafta bor, lekin men o'ylab bugundan qoldirmaslikka qaror qildim. Yo Parvardigor. Senga bo'lgan his-tuyg'ularim samimiyligiga ishongandirsan endi. Bu olmasmi? Ha, olmas. Ro'parasi 166 karat. Bir paytlar u Louis 16 ga tegishli edi. Uni Le Coeur de la Mer Ummon qalbi deb atashardi. Naqadar maftunkor. Bu faqat shohona martabali insonlarga mos. Sen bilan men esa aynan shu toifadanmiz. Meni bor bisotim seniki. Sendan hech narsani ayamayman. Agar rad etmasang albatta. Qalbim umidga to'lar o'zi.